Assalamu alaikum. Biz devam etmemiz. Bugün yutadigan mavzuyimiz logarifmik tenglamalar. Demek logarifmik tenglamalarini yechishni biz iki xil usulni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bunda asosi bir xil bo'lgan logarifmlarga qaraladi. Misol uchun logarifm a asosga ko'ra b barobar logarifm a asosga ko'ra c. Bunda logarifm a asoslari bir xil bo'lgani uchun ularni biz potensiyalaymiz. Ya'ni bularni tashlab yuborib b barobar c qilib yechishimiz kerak bo'ladi. Faqat bunda sharti b ni ham va c ni ham 0 dan katta ekanligini biz qarashimiz kerak bo'ladi. Lekin ishlash tartibi shu kabi bo'ladi. Ikkinchi turdagi logarifmlar bor. Agar logarifm a asosga ko'ra b barobar c bo'lsa, bunda a ning c darajasi barobar b qilib yechiladi. Demak, a ning c darajasi barobar b qilib olamiz, lekin bunda ham a ni 0 dan katta va b ni ham 0 dan katta ekanligi biz ishonch hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu o'sha yuqorida keltirib o'tgan formulalarimizni biz o'sha misollar bilan yaxshi ifodalab bilishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, birinchi misolda logarifmik tenglamani yeching. Demak, log bu onlik logarifm, log kosinusi x kvadrat kosh 2x minus 3 barobar log kosinusi x minus 3 ni tenglamani yeching. Bu yerda logarifmning asoslari bir xil, ya'ni onlik logarifm bo'lgani uchun log'larni biz tashlab yuborib, ikkita argumentini tenglab yetsak bo'ladi. Ya'ni x kvadrat kosh 2x minus 3 barobar x minus 3 qilib olsak bo'ladi. Mana quyida ko'rganimizdek, endi bu oddiy kvadrat tenglamaga tushadigan tenglama bo'lib qoladi. Ya'ni biz uni keltirilgan kvadrat tenglamaga olib kelamiz. Uning uchun biz mana bu x va minus 3 sonini bir tomonga olib o'tadigan bo'lsak, x kvadrat va 2x dan 1x dan olsak 1x qoladi. Minus 3 soni plus 3 bo'lib bo'lsa 3 dan 3 tanganda 0 qoladi. X kvadrat ko'rishi x barobar 0. Bu bizda chala kvadrat tenglama bo'ladi. Agar biz undan x ni kaosdan tashqariga chiqarib olsak, kaos ichida x ko'rishi 1 barobar 0 qoladi. X ni 0 ga tenglaymiz. Bu birinchi ildizi 0 ga teng bo'ladi va x ko'rishi 1 ni 0 ga tenglaydigan bo'lsak, x barobar minus 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni minus 1 va 0 ikkita ildizga ega bo'ladi. Lekin yuqorida keltirib o'tganimizdek, biz log a barobar log b bo'lsa, mana bu a va b qismlarini 0 dan katta ekanligiga ishonch hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Lekin bu yerda bizda 0 va minus 1 sonlari tenglikka tushmaydi. Chunki ikkalasini ham 0 dan katta ekanligini ko'rishimiz mumkin yoki 0 va minus 1 sonni qo'yib tekshirsa bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda x o'rniga 0 ni qo'ysak, unda bu log minus 3, ya'ni logarifm manfiy soni qabul qilib qoladi. Agar minus 1 ni qo'ysak ham bu yerda log minus 4, bu ham xato tenglik bo'ladi. Shuning uchun 0 va minus 1 ikkalasi ham bu yerda noto'g'ri tenglik bo'lgani uchun ikkitilizni ham ololmaymiz. Buni javobi bo'sh to'plam, ya'ni yechimga ega emas bo'lib qoladi. Ikkinchi savol, tenglamani yeching. Bu yerda biz ikkinchi formula orqali ishlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni logarifm a asosga ko'ra barobar b bo'lsa, o'sha ana b darajasi barobar c qilib olsak bo'ladi. Ya'ni logarifm 18 asosga ko'ra, logarifm 2 asosga ko'ra, logarifm 2 asosga ko'ra minus 1 taqsim x barobar 0. Demak, bu yerda 18 ning 0-chi darajasi teng bo'ladi bu qismga qilib ishlasak bo'ladi. Ya'ni mana bu ko'rinishda logarifm a asosga ko'ra b barobar c bo'lsa, bunda a ning c darajasi b ga teng deb olsak bo'ladi. Xuddi shuningdek, mana qaytarib o'taman, 18 ning 0-chi teng bo'ladi logarifmga. Natijada logarifm 2 asosga ko'ra, logarifm kasi ko'ra minus 1 taqsim x barobar 18 ning 0-chi 1 ga teng. Xuddi shu usulda davom etadigan bo'lsak, bu yerda 2 ning darajasi 1, ya'ni 2 ning 1-chi deb olinadigan bo'lsa, logarifm 2 asosga ko'ra minus 1 taqsim x barobar 2 ning 1-chi teng 2 ga deb olinadi. Va yana xuddi shu usulda davom etadigan bo'lsak, bu yerda 2 ning ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa, minus 1 taqsim x barobar 2 ning kvadrati 4 ga teng deb olsak bo'ladi. Agar x bilan 4 ni almashtirib qo'yadigan bo'lsak, x ni qiymati minus 1 taqsim 4 ga teng son hosil bo'ladi. Ya'ni tenglamaning ildizi minus 1 taqsim 4 ga teng ekan. Albatta, bu yerda o'sha minus 1 taqsim 4 soni tenglikni qanaqadir biladi. Sababi x o'rniga qo'yganda albatta bu yerda musbat son qolib biladi. Demak, javob shunga teng bo'la oladi. Endi 3-chi misolimizni ko'radigan bo'lsak, tenglamaning katta ildizi kichik ildizidan necha marta katta? Demak, berilgan tenglama 3x ko'paygan, logarifm 3 asosga ko'ra x plus 2 barobar logarifm 27 asosga ko'ra x ni kubi qo'shilgan 6x. Mana bu qismdagi logarifm 27 asosga ko'ra x ni kubini biz soddalashtirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha 27 soni bizda 3 ning 3-chisi bo'lgani uchun o'sha 3 ning 3-chisi oldinga 1 taqsim 3 bo'lib tushib biladi.
Neticede bizde bu işlerimiz kıskarıp kötü oluyordu. Yani 27 son 3'ün 3'üncüsü bu kötüydü. Oldunca bir taksim çöp düşüyordu ve bana bu x'in kubudaki 3 ham oldunca çöyledi. Biz bunu formülasını utken gelgi mavzuyumuzda yani logaritmik ifadelerin şakalamıştırışta kurgan edik. Neticede bana 3 taksim 3'te bizde kıskarıp kötü oldu. Ve ondan kopketkeni, tinglikten bir tamamını uzu tuttu. Yani 3x kopayken logaritm 3 asas köre x minus logaritm 3 asas köre x. Ve tinglikten bir tamamında 6x minus 2'nin uzu bizde kalıp keti yaptı. Eğer bu tamamdan biz umuyu kopaytu çıkılıp logaritm 3 asas köre x ne yapıp çıkadırken bulsak kavuz içi de 3x minus bir kaladı. Tinglikten bir tamamdan eğer biz fakat yine 2 ne yapıp çıkadırken bulsak onda bu kavuzun içi 3x minus 1'e ting bop kaladı. Endi biz bunu bir xil sonlar bo'lgani uchun ularni qisqartirib keta olamiz. O'sha qisqargani lekin ildizam bo'lib bo'ladi. Shuning uchun 3x minus 1ni 0 ga tenglayapmiz. Sabab x teng 1 taqsim 3. Agar 1 taqsim 3ni 2 x o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bu taraf ham nollashadi va bu tomon ham 0 bo'lib qoladi. Ya'ni tomon tenglashib qolyapti. Shuning uchun 1 taqsim 3 ham tenglikning ildizi bo'lib biladi. Ana ulardan qolib ketgani logaritm 3 asos ko'kora x barobar 2 qolyapti. Biz bunu İkinci formula orkali işleyemiz. Yani 3'nü kvadratı beraber x kılıp olsa buluyordu. Neticede x beraber 3 kvadratı buluyordukken bulsa bu 9 buluyordu. Birinci ildizi bizde 1 taksim 3'ye tingiydi. İkinci ildizi şu 3 kvadrat 9'ye ting buldu. Savalının işareti de tinglemenin katta ildizi küçük ildizden neçi merta kattaydı. Demek katta ildizi 9 bulsa küçük ildizi 1 taksim 3 bulsa o şey 9 sonu 1 taksim 3'ten neçi beraber kattalığın topşu için kattasını küçükke bölüşümüz gerek buluyordu. Neticede bu 27 merta katta songe teyim buluyordu. Bana şunu da yıkılıp biz onu şartı geç şürüp işleşimiz mümkün buluyordu. Şimdi turtuncu misalımızda bu teyimlemeler sistemas kurunuşta kirilgen, yani logaritmik teyimlemeler sisteme kurunuşta kirilgen. Eğer teyimlemeler sisteması bulsa x ve y'lerinin orta proporsiyonel kıymetini sorgan. Demek biz bir de avvalo x ve y'nin yeçimlerini topup durup keyin orta proporsiyonel formülasiga tushirishimiz kerak bo'ladi. Albatta, orta proporsiyonel qiymat topganda uni ko'paytirib, faqatgina kvadrat ildizdan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Demek, birinchi tengligini olamiz alohida. Bu yerda formula, ikkinchi formula orqali 2 ning 1 darajasi barobar argumentga x minus y ga tenglab olamiz. Natijada x minus y barobar 2 ning 1-si 2 ga teng bo'ladi. Bundan topadigan bo'lsak, x ni minus y 1 ga o'tadi. Natijada x barobar y qo'shilgan 2 bo'lib qoladi. Endi shu yerda biz to'xtat turamiz da ikkinchi tenglamasidagi 2ning sinsi ko'paygan 3 ning y qo'shuv birinchisi barobar 72 daki mana bu x ni o'rniga bu sonni qo'ysak bo'ladi. Ya'ni tenglamalar sistemasida o'rniga qo'yish usullari biz x ning o'rniga qo'yib ketyapmiz. y plus 2 sonni natijada mana x ning o'rniga qo'yildi. Bu yerda ko'rib turganimizdek 2 ning y plus 2-sinsi ko'paygan 3 ning y qo'shuv birinchisi barobar 72 bo'lsa bularni ajratib yozadigan bo'lsak, 2 ni y-inchisi ko'paytiruv 2 ni kvadrati, ya'ni 4 bo'lib qoladi. 3 ni y+1-sidan 3 ni y-inchisi ko'paygan 3 ning 1-sisi bo'lib qoladi, chunki bu qaytadan ko'paytmadan yana darajani shu bizga shuni beraveradi, ya'ni mana shu ko'rinish bilan teng bo'lib qoladi. Natijada bir yerda 2 ni y-inchisi va 3 ni y-inchisini ko'paytirganimizda ularning darajasi bir xil bo'lgani uchun umumiy y daraja ostida 2 ko'paygan 3, ya'ni 6 ning y-inchisini beradigan bo'lsa, bu yerda 4 kere 3imiz 12 bo'ladi. 72 sonni ana shu 12 ga bo'ladigan bo'lsa, 6 ning y-inchisi barobar bu yerda 6 qoladi, ya'ni 6 ning darajasida 1 bor 6 larni potensiallaydigan bo'lsak, y barobar 1 degan son qoladi, ya'ni bizda y ning qiymati kelib chiqyapti. Endi x barobar y qo'shi 2 dan y ning o'rniga 1 ni qo'yadigan bo'lsak, x ning qiymati 3 ga teng bo'ladi. Demak, y barobar 1 va x barobar 3 ga teng. Ularni bizdan o'rta proporsionalni so'ragan bo'lsa, 1 ga 3 ko'payadi, ildizdan chiqariladi. Buni javobi ildiz osti 3 ga teng bo'lib qoladi. Javob shunga teng ekan. Endi keyingi misolimiz mana 5-chi savol. Agar m ushbu logaritm 5 plus 2x asosga ko'ra 5x kvadrat qo'shilgan 19x qo'shi 19 barobar 2 tenglamaning ildizlarining soni va x0 esa shu tenglamaning musbat ildizi bo'ladigan bo'lsa bizdan 2x qo'shi 4 taqsim x0 ni so'ragan. Xo'p, endi biz bu yerda ham m ni topishimiz kerak bo'ladi, ham x topishimiz kerak bo'ladi. Shunda mana berilgan tenglamada bu yerda ikkinchi formula orqali 5 plus 2x ning kvadrati deb olishimiz kerak bo'ladi. Natijada
5x kvadrat koşu 19x koşu 19 beraber 5 plus 2x'nin kvadratı teng bo'ladi. Mana ko'rtirganimizdek teng bo'layapti. Tenglikni bir tomonni o'zini yozib narigi tomonni biz a plus buni kvadrat bo'yicha ochishimiz kerak bo'ladi. Shunda 5 ni kvadrati bu 25 ga teng bo'ladi va 2 ga 5 va 2 ko'payadigan bo'lsa bu 20x bo'ladi va 2x ni kvadrati 4x kvadrati bizga berib biladi. Agar tenglamani yechadigan bo'lsak 5x kvadratdan ayirganda 4x kvadratni 1x kvadrat qoladi. 19x sonidan 20x ni ayirganimizda minus x qoladi va 19 sondan 25 dan ayirganda minus 6 qoladi. X ning kvadrati minus x minus 6 barobar 0. Keltirilgan kvadrat tenglamani v termasi orqali yetsak ham bo'ladi yoki kvadrat tenglama asosida yetsak bo'ladi. X sonni ko'paytmasa minus 6 yig'indisi 1 bo'lsa birinchi son 3 ga teng, ikkinchisi minus 2 ga teng bo'ladi. Lekin bu yerda minus 2 soni tenglikni qanday bilmaydi. Sabab biz minus 2'ni x ning o'rniga joylaydigan bo'lsak, bu yerda minus 4 bo'ladi-da 5 dan 4 dan esa 1. Logarifm 1 asos bo'lib qoladi, ya'ni asosga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun biz minus 2'ni qabul qila olmaymiz. Tenglamaning yagona ildizi 3 ga teng bo'ladi. Demak, bu yerda tenglama ildizlar soni m soni 1 ga teng ekan, tenglamaning yagona musbat ildizi 3 ga teng ekan, x 0. Yuqorida bizdan 2m plus 4 taqsim x 0 ni so'ragan edi. İldiz soniga 1 ni qo'yamiz, musbat ildiziga 3 ni qo'yamiz va hisoblaymiz. Javobi suratimiz 6, makhrajimiz 3. Agar bo'lib yuborsak, javob 2 ga teng bo'lib qolar ekan. Va keyingi misolimiz, mana 6-misol, ushbu 2x kvadratinchisi ko'paygan 3x-inchisi barobar 6. Tenglamaning bitta ildizi 1 ga teng ekan. Agar 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, uning ikkinchi ildizi topilsin, deyapti. Haqiqatan ham bu yerda biz x o'rniga 1 ni qo'yadigan bo'lsak, tenglik to'g'ri bo'ladi. 6 teng 6 ni bizga berib biladi. Lekin uni ikkinchi ildizini topish uchun bunaqa misollarda biz uni logarifmlashimiz kerak bo'ladi. Lekin bu turishda biz buni logarifmlab bilmaymiz. Uni biz bo'lib yuborishimiz kerak. Buni biz birinchi kelgan songa bo'lamiz desak ham bu yoqqa to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun 6 turgani uchun bu tomonni ham 6 ning x-intisiga bo'lganimiz durust va bu tomonni ham aynan 6 ning x-intisiga bo'lishimizga to'g'ri kelib qoladi. Mana ko'rtirganimizdek ikkala tomon tengdan 6 ning x-intisiga bo'lib tashlayapmiz. 6 soni 2 kara 3 bo'lgani uchun 2 ni ham x-intisi va 3 ni ham x-intisini tashkil etadi va bu yerda 3 ning x-intisi qisqarib keta oladi. Tenglikning narigi tomoni 6 ni birinchisi bo'lingan 6 ning x-intisi bo'lsa, o'rta bo'luv bo'lsa, 6 ning darajasi 1 bo'lsa, o'rta bo'luv bo'lsa, daraja bir-biridan ayriladi. 6 ning 1 minus x-intisini bizga berib biladi. 3 ning x-intisi qisqardi. İkkilerin dereceler birbirinden ayrıladı. Orta boğulu bugün için 2'nin x kvadrat minus x sintisi bolsa tenglikten bir ağı 6'ını 1 minus x sintisiyle teng boladı. Kuyudaki tenglemeni indi biz logarifmlashimiz kerek boladı. Yani a'nın sintisi beraber b bolsa logarifm a asosga ko'ra b beraber s'ga teng ko'rinishdan ketsek boladı. Neticede logarifm 2 asosga ko'ra 6'ını 1 minus x sintisi teng boladı. X kvadrat minus x'ga. Çünkü 2'nin mana bu derecesi teng edi bu songa. Yani formula orqali yana qaytadan o'zi kelib qolishi mümkün bo'ladi. Endi mana shu tenglamani yechadigan bo'lsak, 6'nin derecesidagi 1 minus x soni oldinga tusha oladi. 1 minus x ko'paygan logarifm 2 ga ko'ra 6 bo'lib qoladi. Va tenglikdan bu yoqdagi x kvadrat minus x'dan biz chiqarsak minus x'ni kavisning ichida 1 minus x qoladi. Ataylab biz minus x chiqaryapmiz çünkü bularni biz qisqartirmoqchimiz. Ve biz bulan qisqartiradigan bo'lsak, fakat yine minus x barobar logarifm 2 asosga ko'ra 6 qoladi. Yana bitta narsa aytib ketay shu yerda, boya tenglamani bitta ildizi 1 ga teng degan joyi bor edi. Mana shu qisqargan joyi uning ildizi. Ya'ni x barobar 1 bo'lsa, biz x o'rniga 1 ni qo'yadigan bo'lsak, tenglik 0 teng 0 ni qabul qilib biladi. Shuning uchun uning birinchi ildizi 1 ga teng edi. Va undan qolgani minus x barobar logarifm 2 asosga ko'ra 6 bo'ldi. X'daki manfiyini bir tomonga berib yuborsak, unda x barobar minus logarifm 2 asosga ko'ra 6. Bu tenglamaning aynan 2-chi ildiziga teng bo'ladi. Endi 7-chi misolimiz, o'suvchi geometrik progressiyani tashkil etuvchi 3 ta musbat sonning yig'indisi 42 ga teng. Bu sonlarning 2 asosga ko'ra logarifm yig'indisi esa 9 ga teng. Progressiyaning makhrajini toping. Demek bizde o'suvchi geometrik progressiyani dastlabki 3 ta xada bo'lsa, B1 koşu B2 va B3 yig'indisi 40 ga teng ekan. O'sha B1, B2, B3 larni logarifm 2 asosga ko'ra yig'indilari esa 9 ga teng. Mana bu yerda biz logarifmni yig'indidan ko'paytmaga o'tuvchi
Formasından kitledigen bolsak, logarifm 2 asas kökere b1 köpeygen, b2 köpeygen, b3 barobar 9'ı teşkil etedi. Ve bir yerde biz ikinci formula orkalı 2'ni 9'ıncısı barobar b1 köpeygen, b2 köpeygen, b3 bolsa, neticede b1 köpeygen, b2 köpeygen, b3 barobar 2'nin 9'ıncısıge teng bolup kaladı. Bu yerde indi biz geometrik progresiyaning xossasidan ketadigan bo'lsak, ya'ni o'rta xatni kvadrati teng bo'ladi chekka xat ko'patmasiga. Natijada b2 ni kvadrati barobar b1 ko'paygan b3 bo'lgani uchun biz bu yerda b1 va b2 ning o'rni b1 va b3 ni ko'paytmasini o'rniga b2 ning ikkinchisini qo'yib ketsa bo'ladi. A b2 bilan ko'payib, natijada b2 ni uchinchisini tashkil etadi. Tengdan bu yog'i 2 ni 9-inchisi edi. U 2 ni 3-sini, 3-sini bizga berib biladi. Natijada bular 3larni qisqartirib olsak, bizdan b2 barobar 2 ning kubi, ya'ni 8 qolyapti. Biz bu yerda topolyapmiz uning ikkinchi qadini. Endi birinchi tenglikda b1 qo'shib b2 qo'shib b3 barobar 42 degan tenglikdan b2 ni o'rniga biz 8 ni joylaydigan bo'lsak, b1 qo'shib 8 qo'shib b3 barobar 42. Natijada 42 dan 8 dan ayirganimizda b1 qo'shib b3 barobar 42 minus 8 34 ga teng bo'lib qoladi. Endi biz mana bu yerda b1 qo'shib b3 deganda b3 degan b1 koni kvadrati bo'ladigan bo'lsa, biz bundan b1 chiqarib olamiz. Agar b1 chiqaradigan bo'lsak, kavus ichida 1 qo'shib koni ikkinchisi barobar 34 qoladi. Va b2 ni qiymati b1 ko'paygan q barobar 8 bo'ladi. Endi mana shu keltirib olgan qiymatlarimizni birinchi tenglamasini ikkinchi tenglamasiga bo'lib yuboramiz. Ya'ni bizda shu ishlash usuli bo'ladi. Bo'lib yuborsak, bizda b1lar qisqarib keta oladi va 1 qo'shib koni kvadrat taqsim q barobar 34 taqsim 8 qoladi. Agar bir-biriga proporsiya qiladigan bo'lsak, oldin qisqartirib albatta buni qisqartirsa bu kasrdan 17 suratidan bunisidan 4 qoladi. Proporsiya qilinsa 4 ko'paygan 1 qo'shib q kvadrat barobar 17 q ga teng tenglama hosil bo'ladi. 17 q ni bir tomonga olib o'tadigan bo'lsak 4 q kvadrat minus 17 q qo'shilgan 4 barobar 0 qoladi. Kvadrat tenglama yechadigan bo'lsak, birinchi ildizi 4 ga teng va ikkinchi ildizi 4 dan 1 ga teng bo'ladi. Bunaqa progressiyalarda odatda bizda butun son sifatida olinadi q, chunki hisobga to'g'ri kelishi uchun va shuning uchun bu yerda biz ildizini, ya'ni uning makhrajini 4 deb ketishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu logaritm qatnashgan progressiyaga bog'liq bo'lgan misollarni biz shu orqali yechishimiz mumkin bo'ladi. Endi 8-chi misolimiz tenglamaning yechimlarini ko'paytmasini so'ragan. Bu yerda bizda misolni o'ziga qaradigan bo'lsak, logaritm x ga ko'ra 2 ko'paygan, logaritm x asosga ko'ra 2 barobar, logaritm 4x asosga ko'ra 2. Biz mana bu 4x ni 2x ni maydalay olmaymiz. Ya'ni biz uni ko'paytmadan yig'indiga o'tkazib bo'lmaydi, sabab asosda turgani uchun. Shuning uchun bularni aynan teskarisini yozishimiz kerak bo'ladi. Natijada bu yerda asos bilan argument almashib 1 taqsim bo'lib qolaveradi. Ya'ni u ham o'sha shakl almashtirishning formulasiga bog'liq bo'ladi. Natijada bundan 1 taqsim logaritm 2 ga ko'ra 2x ko'paygan, bunisidan 1 taqsim logaritm 2 ga ko'ra 2x barobar va bunisidan 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra 4x bo'lib qoladi. Keltirilgan tenglamani proporsiya orqali bir-biriga qarama-qarshi tomonga ko'paytiradigan bo'lsak, bu tarafga va chap tomonga, bular esa o'ng tomonga ko'payib qoladi. Natijada logaritm 2 asosga ko'ra 4x barobar, logaritm 2 asosga ko'ra x ko'paygan, logaritm 2 asosga ko'ra 2x ni bizga berib biladi. Endi bu ko'paytmadan yig'indiga o'tadigan formula orqali logaritm 2 ga ko'ra 4 qo'shilgan logaritm 2 ga ko'ra x bo'lsa, bu yerda bizda umumiy ko'paytuvchimiz bor va kavusning ichida ko'paytmadan o'tadigan bo'lsa, yig'indiga logaritm 2 asosga ko'ra 2 qo'shilgan logaritm 2 asosga ko'ra x ni bizga berib biladi. Endi biz bu yerda logaritm 2 asosga ko'ra 2 ni yoki logaritm 2 asosga ko'ra 4 ni qisqartirib bilamiz, lekin bular qisqarmasdan qoladi. Ana shu qisqarmaydiganini biz bironta a ga tenglab olsak bo'ladi. Natijada bu yerda bizdan 2 qoladi. O'rniga a qo'yildi, 2 plus a ni berdi. Bunga a qo'yildi va ichkarida 1 qo'shilgan a. Kavus ochadigan bo'lsak, a ga 1 ko'paysa a va a ga a ko'paysa a kvadrat tashkil etadi. A'larimiz nollashib ketib a kvadrat barobar 2 qoladi. Bu esa tenglama, ya'ni o'sha tenglama ildizini topadigan bo'lsak, kvadratni 2 ga ildiz qilib bersak, a barobar plus minus ildiz osti 2 ni bizga berib biladi. Albatta biz belgilash kiritganimizdan topyapmiz o'sha plus minus ildiz osti 2 sonni va logaritm 2 asosga ko'ra x ta a o'rniga birinchi galda ildiz osti 2 ni qo'yadigan bo'lsak, yechim olganda
İkçeni ildiz astı ikincisi ten x bolsa bundan x1 ikinci ildiz astı ikincisi bo'ladi. İkincisi logaritm kesikada x barobar minus ildiz astı ikini qo'yapmiz a o'rniga. İkçeni minus ildiz astı ikincisi barobar x bo'lsa ikinci ildizimiz ikçenin minus ildiz astı ikincisiga teng bo'ladi. Mana bu bizda tenglamaning ildizlari bo'ladi. Agar biz bundan ko'paytmasini so'ragan bo'lsa, bularni bir-biriga ko'paytirib yuboramiz. İkçenin ildiz astı ikincisi ko'paygan. İkkinin minus ildiz astı ikincisi, bir taksim ikkinin ildiz astı ikincisini birse, bunlar bizde bir hıl sonlar, bunlar kıskarıp gidip, fakat yine bir degen sonun uzunu kaldırıp biledi. Demek bir yerde o şey bilgiler şikayeti ve ondan biz o şey tenglemenin ildizini top durup, ahırda kop etmesini top yapmaz. Şimdi, şunun bilen bana logarifik tengleme mevzusunu biz yakınlap aldık. O şey bir vasıta kursiyatçı tenglemeye bağlı, hem o şey şekillendirici formasına bağlı buladı. Endi bundan keyingi mavzuyimiz bu tengsizlik mavzusu bo'ladi, logaritm tengsizlik va undan keyin biz logaritm bo'limimizni to'liq yopamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.